Sizda ham sovuq suv ichgandan keyin tomoq og'rig'i yuzaga keladimi? Muzday suv ichgandan keyin bu muzdek suv tomoqdagi qon tomirlarning torayishiga olib keladi. Bu esa o'sha joyda immunitet pasayishiga olib kelishi mumkin. Buni hisobiga o'sha tomoqda infeksiya o'tiradi va tomoqning vaqtinchalik qichishi yoki og'riq hislari yuzaga kelishi mumkin. Agar bu holat 1-2 soat davom etib, keyin sekin-asta kamayish yuzaga keladigan bo'lsa, xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Bu holatda ko'proq iliq suvlar iste'mol qiling. Bu oddiy shilliq qavatning sovuq suvga javob reaksiyasi hisoblanadi. Agarda tomoq og'rig'i bir necha kun davomida sizni bezovta qilsa, bu holatga yana tana temperaturasining ko'tarilishi qo'shiladigan bo'lsa, bu angina alomatlaridan biri hisoblanadi. Bu holatda nima qilish kerak? Anginani o'z vaqtida davolash kerak bo'ladi. Agar o'z vaqtida davolamasak, bu abses asoratga olib kelishi mumkin. Abses nima deydigan bo'lsak, abses bu faqat xirurgik davo chora orqali davolanadigan kasallik hisoblanadi. Xo'sh, abses bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Anginani o'z vaqtida davolash kerak bo'ladi. Lor shifokoriga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi.